Marhamat. Yana nimadir buyurtma berasizlarmi? Mana shundoq bor, hozir qo'limni yuvib kelay-da. Hozir qo'lingizni yuvdingiz-ku. Bular menimcha hali ko'p qo'l yuvadilar. Sizni bir daqiqaga mumkinmi? Hozir. Gazetani teskari shovsan. Abek keldi. Ey, foydasi yo'q, baribir sen aytgan gapni aytmayman. Hali ham bilmadi deb o'ylayaptim deyman a. Bilganlaringni ham bilib turibman. Menga qara, nima maqsad? Javob beraman. По-любому oyijon deb aytasan. Ikki dunyoda ham aytmayman. Tanishganimdan juda ham xursandman. Bugundan boshlab mani oyijon deb chaqirsangiz bo'ladi. Men ham sizni o'g'lim deyman. Shu narsani sal keyinroqqa qoldirsak bo'lardi. Uyalmang. Xo'p, jon. Nima uchun? Xo'p, oyijon. Xo'p. Oyijon. Ikkita bo'ldinglar. Ay nima qilibdi? Mana ayajon deyman. Voy, uchtamisizlar. Voy, chivor. Biz siz bilan kulishgandik-ku, uyalmang, iting. Oh. Yijon. Nima o'zini tili yo'qmi?